Dardingni yengilab qo'ydim-a seni. Bo'ldi, yig'lama. O'zimni jonim. Xudo ikkalamizni ham sinayapti. Ayovsiz sinayapti. 500 emas axir. Balki bir paytlar hamisha birga bo'lamiz. Azobimiz ham, quvonchimiz ham birga bo'lsin deb niyat qilganimiz uchundir. Bilasanmi? Negadir erimni sen aytayotgan gaplardan ko'ra menga ko'proq anisni gaplari alam qildi. Erimni qilmishlarini bilib tursam ham bunchalik alam qilmasdi. Lekin anisning gaplari shunaqangi alam qildiki. Demak, hali ham unda ko'ngling bor ekanda. Menimcha uni anava kalta fahm xotinchasi gijgijlagan. Qo'shib, chatib. Uni vasvosligini bilasan-ku. Hali ham unuta olmayapman. O'zimni ayblayotgan yetmagandek, Anisning gaplari, tanalari ichimni teshib o'tyapti. Avval unda hech qachon bunday gaplarni eshitmaganman, tushunyapsanmi? Anisaga aybdorligimni bilaman. Lekin tushuning, men ataylab qilganim yo'q. Yo'q, bolamni uyga tashlab keta olmayman. Nima? Qochyapman? Sizningcha qochyapmanmi? Bahona qilyapman-a? Nimaga tushunmaysiz? Ikkita bola qo'limda qolgan deyapman. Yo'q, uydan chiqa olmayman. Xo'p, yaxshi. Darvozadagini kutaman. Sizga manzilni yuboraman. Xo'p. Xo'sh. Menga hammasini gapir. Nega bunday qilding? Nega mendan qochyapsan? Men qochayotganim yo'q, Anis aka. Aybdorligimni bilaman. Buni ataylab qildingmi? Rostdan ham itarib yubordingmi? Nega? Nima uchun? Kim uchun? Anis aka, men uni ataylab itarib yubormadim. Uni o'zi muvozanatni tutolmay yiqilib tushdi. Men juda ham afsusdaman. Axir bunday bo'lishini xohlamagandim. Doktor menga farzand ko'rishingiz qiyin degandi. Men shundan qo'rqib yashardim. Umidi xush xabar aytganida qanchalar baxtiyor bo'lganimni tasavvur ham qila olmaysan. Men o'shanda farzand dunyodagi hamma narsadan, ishqdan, sevgidan ham ustun turishini bilgandim. Men seni sevardim, Malak. Sevardim. Anava qarindoshing yerga tegib, meni tiriklayin o'ldirding, o'ldirding. Umidaga uylanganimda ham, undan keyin ham seni sevardim. Qalbimni bir cheti doimo kuyib yashadi. Doimo. Keyin farzandim bo'lishini eshitib, o'sha ichimdagi olov biroz o'chgandek bo'ldi. Endi men ota bo'layotgandim. Lekin sen hammasini barbod qilding. Meni ikkinchi marta o'ldirding. Nega bunday qilding? Nega bunday qilding, Malak? Bu bilan mendan o'zingcha o'ch olmoqchi bo'ldingmi? Yo Umidaning baxtini ko'ra olmadingmi? Axir sen, Malak, bunday qiz emasding-ku. O'shanda Umida bilan gaplashganimga ming la'nat bo'lsin. O'shanda uni eshitmay ketaverishim kerak edi. Anisaka, men ataylab qilganim yo'q.
Hatta onu itarib yuborganim ham yo'q. U sochimga yopishdi. Men uni qo'ldan qutulish uchun faqatgina siltanib o'zimni himoya qildim. Axir qanaq qilib u unchalik qattiq yiqilmadi ham. Men ataylab qilganim yo'q. Yo'q. Seni umidada alaming bor edi. Nimaga? Qanaqa alam? Sen avvaldan umida bilan kelisha olmasding. Qachon qaramasa urushardilaring. Bir-birlaringni yomon ko'rardilaring. Keyin esa qarasang, birdan u menga xotin bo'ldi. Men unga uylanganim uchun rashk qilgansan. Unda alaming bor edi. Aniseka, meni homilador ayolni ataylab itarib yubora oladi deb o'ylayapsizmi? O'ylayapman. Mana, itarib yuborib bizni farzandimizdan ayirding-ku. Sendan qo'rqib qoldim, Malak. Sen shaharga kelib o'zgarding. Avvalgi beg'ubor Malak emassan. Sendan har narsani kutsa bo'ladi. Yaxshi. Unday bo'lsa meni sudga beringlar. Qasddan bolamni o'ldirdi denglar. Bilganinglarni qilinglar. Menga farqi yo'q. Ha, yozib beraman. Kerak bo'lsa qamataman. Sen meni yolg'iz umidimdan ayirding. Seni yomon ko'raman. Sen yalmog'issan. Boshi berib ko'chaga kirib qolganga o'xshayman. Anisdan bunaqa gaplarni sira ham kutmagandim. Uyimdagi tashvishlar yetmaganday, endi bu tashvish ham bor edi menga. Xullasda, ammang yaxshilami? Mazasi yo'q. U ham menga nuqul mo'ltirab qarab o'tiradi. Qarashlariga chida olmayman. Nimadir demoqchi bo'ladi-yu, lekin gapira olmaydi. Meni aldagandan vijdoni qiynalyapti chog'. Aslida Sharif akani mengacha qilgan ishlarini ammam ham bilmagan. Qaynonangchi? Menimcha sezgan. Chunki Mahbubani homiladorligini ko'rib ajablanmagandi. Abdusalom, kasallik hammasi arzimas bo'lib qoldi. Seni darding oldida meniki nima? Oddiy kelishmovchilik. Uni ustiga men yana senga dardsar bo'lib o'tiribman. Bunday gaplarni gapirma. Yaxshi ham sen borsan. Qolganing yaxshi bo'ldi. Senga yuragimni ochaman. Bo'lmasa hozir tars yorilib ketardim. Xudo seni men uchun shaharga olib kelgan. Dardimga malham bo'lishing uchun olib kelgan dugonajon. Senga qanday yordam berishni ham bilmayapman. Ey qo'y, buni o'ylama sen. O'zing yaxshimsan? Biron gap bo'ldimi? Hech gap yo'q. Seni darding oldida meniki xudbinlikdan boshqa narsa emas. Kayfiyating yo'q. Kelganimda yo'q sezgandim. Biron gap bormi? Gapir. Ichingda qolmasin. Ichingda qolsa triklay yeb bitiradi. Bekorga chaqirmagansan. Gapir dugonajon. Sendan yashiradigan sirim yo'q. Aslida hammasi shunday bo'lishi kerak edi. Lekin men ahmoqda ozgina jimitday umid uyg'ongandi. Hammasiga o'zim aybdorman. O'lmas xafa qildimi? Urushib qoldilaringmi? Yo'q, urushib qolmadik. Xullas, agar boshqa uy bo'lsa, men boshqa uyga chiqib ketardim. Boshqa uyga? Nima deganing? Bu uydan ketishim kerak. Barchin xolamga senikiga ketaman deb aytdim.
Ölmez bilen bir uyda yaşışki hakkım yok. Meni kesofatım. Ungeyim ölmez. Nege bunda deyapsan? Sarvara. Barçın hala. Orzu gülgesi uçup o borttı. Nema? Kayırdan mı ne? Oyum aydı. Şundaydı. Şunun için kışlağa gitken ekendi. Endi olmaz bilen. Bitti uyda kalırmayım ben. Olmaz mı dedi? Belki o razı olmaz. Min sebepli olmaz. Onası bilen oranı buzadı mı? Yok. Min bunda yıkıl olmayım. Dükkana canım o zaman. Kuu. Sıkılma. Koymayayım. Kuda kelamız neyen bir hıldısını yaptı. İkkalamızdan baxtsızmız. Lekin inşallah bu vaqtincha. Chidashdan boshqa ilojimiz yo'q. Mana ko'rasan. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Ko'nglim sezyapti. O'lmas baribir seni deydi. Lekin bilasanmi? Men uy masalasini surishtirib ko'raman. Agar topsam, seni o'zimizning mahallaga olib chiqib ketaman. O'zimnikiga olib borardim u, lekin qaynonam bilaman. Meni baribir sig'dirmaydi. Meni deb munosabatlaring murakkablashadi. Doktorlar nima deyapti? Bir oydan so'ng qishloqqa ketishim mumkin. Shuni umid qilib yashayapman. Bir oy tursam uyimga. Onamni yoniga ketaman. Men ham qishloqqa jon deb ketardim u. Lekin erim, qaynonam. Qaynonam. Qaynonamga bolalarni tashab kelganman. Hozir o'ziga o'zi ming'illab o'tirgandir. Sarvara, meni kechir. Sen bilan tuzuqroq gaplasha olmadik ham. Faqat o'zimni dardimni doston qilib seni eshitmadim ham. Sarvara, men ketsam xafa bo'lmaysanmi? Dugonajon, Azizni onasiga olib borishim kerak. Sen ko'p siqilma, xo'pmi? Sen bilan yana ko'rishamiz. Uzr dugonajon, esimdan chiqib ketibdi. Kel. Tez-tez qo'ng'iroq qilib tur. Tez orada yana ko'rishamiz. O'lmasga salom ayt. Yaxshi qol, xayr. Dugonajon, buncha dardni yuragingga qanday sig'diryapsan? Qanday? Sen farishtani o'zisan. Men esa juda xudbinman. Shuncha darding yetmaganday, o'zimnikini tiqishtirib o'tiribman. Assalomu alaykum. Sizga kim kerak? Menga malak kerak edi. Malak? Nega uni bu yerda izlayapsiz?
O bir yerde durmaydı. Bu benim oyum. Siz kim bolasız? O'zingizchi. Men Malikning maktab paytidagi dugonasiman, qishloqdoshmiz. Siz televizorda chiqmaysizmi? Adashmayotgan bo'lsam, teleboshlovchisiz a? Ha, men o'sha. Malik shu manzilni bergandi. Uni shu yerdan topsam kerak deb kelgandim. Erim bilan shu yerda yashaymiz degandi. Nima? Eri bilan shu yerda turar ekanmi? Tushunmadim. Malik sizga kim bo'ladi? Kundoshim. Nima? Voy, o'lmas. Nimaga aldaysan? 2 kunda yolg'onchi bo'ldingmi sen ham? Men hammasini bilaman. Sarvara bordi, lekin Malikning qaynonasi kasal ekan. Eri bilan ham urushib qolganmi, shunga qaytib keldi. Shuni menga darro aytishing kerak edi, bolam. Yo, shu katta uyda yolg'iz qolganlaring yaxshi emas. Odamlarning quloqiga yetib kelsa nima bo'ladi? Qo'rqmang, oyi. Siz ketganingizdan beri men uyga borganim yo'q. İşte qolyapman. Ahmoq emasman-ku menim. Voy, sen işte uxlab qolyapsanmi? Bo'lmasa nima qilay? O'zingiz aytgandek Sarvara bilan birga qola olmayman-u. Sarvara ham Malikning uyiga bora olgani yo'q. Malikning dardi o'ziga yetib turibdi. Rostam o'g'lim, unday bo'lsa qiynalayotgan ekansan-da. Oyi, siz tezroq kelsangiz, men uyga qaytaman. Bo'lmasa ishda qolaveraman har kuni. Mayli, bolam, men ham tezda qaytaman. Meni ishlarim o'xshamadi. Sovchi bo'lib boraman degandim, Madina yo'qolib qopti. Madina yo'qolib qopti? Ha. Malik biladimi? Bilmadim. Sen aytma, Sarvaraga ham aytma. Xo'pmi? Aytsa, buvisini o'zi aytadi. Yomon bo'pti-ku. Izlashyaptimikan? Izlashayotgan bo'lsa kerak. Boshqa joyga men sovchilikka bordim. Ular rozi bo'lishdi. Faqat yoshlar bir-birini ko'rsin deyshti, bolam. Nima? Nimalar deyapsiz? Ha, men u qizga uylanmayman baribir. Sen so'ra avval, qaysi qiz, qanaqa qiz deb so'ra. Nima qilaman so'ra? So'rashim ham shart emas. Baribir uylanmayman unga. Kimga uylanasan bo'lmasa? Hoy, sen qizlarni talab-talab uylanadigan yoshdan o'tding, o'g'lim. Ha, noming qora bo'lgani qoldi Sarvara bilan. O'zing bilasan-ku. Menga qara, hozir qolganlarning ovozi bo'lmasdan men shu bugun Fotihani bitirib ketishim kerak. Men uylanmayman dedim baribir. Kimga uylanmoqchisan bo'lmasa? Sarvaraga. Nima? Sen jinni bo'psan. Eshit, mana shu gaping uchun ham bugun Fotihang bo'ladi. Agar Sarvaraga uylanmasam, uyga qaytib bormayman. Bilib qo'y. Qaytib bormayman uyga. Nimalar deyapsan? Jinni bo'lib qoldingmi? Oyi, gapim gap. Shuning uchun qiz izlab ham ovora bo'lib yurmang. Yaxshisi ortga qayting. Agar Fotiha qilsangiz, o'zingiz ham, o'sha qiz ham sharmanda bo'lasiz. Voy ahmoq. Shunaqa, kundoshim bo'ladi dugonangiz. Xabaringiz yo'qmidi? U erim meni yeri ko'kka ishonmaydi. Bir-birimizni ko'ra olmasdan tura olmaymiz deganda-ku. Shunaqami? Mayli, dugonalariga shunaqa deb. Bunga o'zi ham ishonib, ovunsa kerakdi. Cho'rlik. Lekin bu gaplaringizga qaraganda, sizlar unchalik yaqinga o'xshamaysizlar. Nega unday deyapsiz? Biz juda ham yaqinmiz. Agar o'zingiz aytgandek yaqin bo'lganingizda, sizga hammasini aytgan bo'lardi. Sizni bulardan xabaringiz yo'qligiga qaraganda, juda ham qalin emassizlar. Shundaymi? Ha, endi uyalganda? Nega u meni manzilimni sizga beradi? Bilmasam, u bilan shu yerda birga yashamaysizlarmi? Nima? 2 kundosh bir uyda yashar ekanmi? Axir,
U iki kundan beri şu yerga kelyapti-ku. Ha, iki kundan beri. Gap bu yoqda deng. Siz hali uni kuzatib yuribsizmi? Bu yerga nima maqsadda keldingiz? Malakni, meni uyimdan qidirishingizdan maqsad nima? Shuncha yolg'on to'qidingiz. Meni ishonti deb o'ylayapsizmi? Malak hech qachon hech kimga bu uyni manzilini bermaydi. Siz o'zingiz uni kuzatib yuribsiz. O bilan yaqin dugona ham emassiz. Xullas maqsadga o'ting. Ochig'ini aytavering. Ha, u dugonam emas. U meni erimni xo'sh qanday aytsam ekan? Xo'sh. Xullas u erimga osilib yuribdi. Yaqinda esa bolamni tushishiga ham sababchi bo'ldi. Eri, bolasi bo'la turib, birovni yeriga osilib yuradimi? Qo'ysangizchi. Malaka, shunga hayronman-da. Eringiz kim o'zi? Tanimaysizmi? Qayerdan taniyman? Xullas, erimni kimligi ahamiyatsiz. Hamma gap o'sha Malakda. Ular maktabdosh bo'lgan, qo'shni bo'lishgan. Malak uni yoqtirgan. Erim esa uni emas, meni tanlagan. Hammasi shundan boshlangan. Yaqinda u meni bolamni tushirdi. Mana. O'zi qo'ng'iroq qilib qoldi. Kelib qoldi shekilli. Malak kelyaptimi? Hozir bilamiz-da. Alo. Kelib qoldingizmi? Qayerga yetdingiz? Uyingizni ko'chasiga burilyapman. Shunga nimadir olish kerakmasmi deb qo'ng'iroq qilayotgandim. Zap paytida qo'ng'iroq qilib qoldingiz-da. Issiq non olib keling. Ko'chamizga burilmasdan burchakda o'ng qo'lda novoyxona bor. Ha, ha, ko'rdim. Xo'p, hozir olib kiraman. Qarang, qanday mehribon kundoshim bor-a. Men u kelmasdan oldin chiqib keta qolay-a. O'zi nega bu yerga kelyapti? Men bu ahvolda bolamga qara olmayman. Bolaga u qarayapti. Kelib meni uy ishlarimga qarashadi. Shunaqa. Xullas, menga xizmatkor degan. Erim shunaqa degan. Xo'sh, javobimdan ko'nglingiz to'ldimi? U o'zini farishtadek ko'rsatishga juda ham usta, lekin pixini yorgan. Jilmayib turib, orqangizdan kelib pichoq sanchiydiganlardan. Ha, siz bilan yana ko'rishsak bo'ladimi? Gaplarim chala qoldi. Biz bir-birimizga kerakka o'xshayapmiz. Raqibimiz bitta ekan. Malak sizga raqib bo'lishi mumkin, lekin menga emas. Er aslida meniki. Uni menga ziyoni tegayotgani yo'q. Keyin menga qarang oyimcha. Menimcha eringiz sizni emas, uni yoqtirgan bo'lsa kerak. Siz esa uni tortib olgansiz. Gaplaringizga meni ishonadi deb o'ylayapsizmi? Men odamni yaxshigina ajrata olaman. Keyin birovni bolasini tushirish Malakni qo'lidan kelmaydi. Lekin siz, xullas, o'zingizni masalangizni o'zingiz hal qiling. Men sizga sherik bo'la olmayman. Adashyapsiz. Meni eshiting. Telefon raqamingizni bering, sizga qo'ng'iroq qilaman. Hamma gaplarimni ayta olmadim. U hozir kelib qoladi. Xayr. Omon bo'ling. Mayli, yaxshi qoling. Rahmat. Xayr. Bu yoq qiziq bo'ldi-ku. Malak, Malak. U erkak kim bo'ldi ekan?
Sen de hem kongil bor ekan da. Seni bir kessakma deb o'ylagandim. Aldiga kiramiz, ha? O'zim mayiqchalarim. O'zim asallarim, shakarlarim. O'l bu kuningda. Men qanchalik rashk o'tida yonayotgan bo'lsam, seniki kira yonayotgan ekansan. Hammani sakingdan ayrilgansan, ham xotin ustiga xotin bo'psan.